Begning qizi dadasiga o'zini billa apirishni aytib yalvordi. Hatto o'zini mujohidlar bilan jang maydoniga o'q yomg'irlar orasiga berishiga yo'l qo'yishini o'tinib yig'lab boqdi. Lekin beg qizga: "O'zlaring bilalar, umoq qizim. Erlar dushman bilan yuzma-yuz elisha oladi. O'limga tayyor. Lekin havosi qattiq sovuq tog'larda qiz ayollar mujohidlar uchun bir ish qilib berilmaydi. Hatto yuk bo'lib qoladi. Qiz ayollarni bexatar joyga qo'yib qo'yishimiz lozim", dedi. Kishilar taraf-tarafdan kelib safga qatilishdi. Sharqiy Turkistonning har qaysi rayonlaridan kelib qatilgan fidoilar yig'ilib zo'r bir qo'shin tashkillandi. Xitoylar omonlik tilashib, bu yoq-bu-yoqqa qatishatdi. Rossiya voqealarni yaqindan kuzatib turibdi. Stalin Mong'oliyadagi odamlar orqali inqilobga yordam qilg'usi borligini bildirdi. Harbiy yordam qilish arzusini bildirib, elchilar umid avatdi. Xo'janiyaz hoji bu masalani muzokara qilish uchun odamlarni yig'di. "Men Rossiyaning maqsadini nimaligini nihoyat yaxshi bilaman. Ular azaldan bizning mustaqilligimizni xohlagan emas. Ularning maqsadi diyorimizning boyliqlarini qo'lga tushirish uchun zaminimizga putini tiqib olish. G'arbiy Turkistondagi qarindoshlarimizga qilganni bizga ham qilmoqchi bo'lyotdi", dedi. Odamlardan biri: "Xitoylarni yo'qotishda ruslar bilan ittifoqlashsaqchi", dedi. Xo'janiyaz hoji javoban: "Agar o'z zaminimizni o'zimiz ozod qila olmasak, mustaqil bo'lishga haqqimiz yo'q demakdir", dedi. "Dushmanimiz vahshiy. Uni yo'q qilish uchun shayton bilan ittifoq tuzsakmi, bizni hech kim ayblay olmaydi." "Aldirmang do'stim. Rossiya yana bir dushmanimiz. Ruslarning bizga yordam bermoqchi bo'lishi bizning g'alaba qilishimizga ko'z yetganligidandir. Eng oson, eng qulay yo'l bilan maqsadiga yetmoqchi. Janoblar, kafirlarning hammasi o'xshash. Eng buyuk ittifoq vatanimizning har qaysi yurtlaridagi xalqimizning ittifoqidir. Albatta, bu ittifoq Allohning soyasida bo'ladi. Alloh taolo: "Ey mo'minlar, mening dushmanimni va sizlarning dushmaninglarni do'st tutmanglar", deydi. Mong'oliyadan kelgan elchilar bilan oxir qatimliq ko'rishishda Xo'janiyaz hoji: "Janobi Jamsindorji, sizning yaxshi ko'nglingizga rahmat, lekin biz dushmanimiz bilan o'zimiz yolg'iz elishmoqchi", dedi. Jamsindorji: "Uzoq bardoshlik berolmaysizlar. Biz erishgan ba'zi ma'lumotlarga qaraganda, Xitoyning sharqdagi poytaxtidan sizlarning inqilobinglarni bostirish uchun zo'r bir qo'shin yo'llamoqchi ekan." Buni anglagan Xo'janiyaz hoji yenik yutqundi. Nafsi tizlashib gapni kesdi. "Yetkazgan do'stlarga rahmat, lekin sizlarning shartli yordaminglarni qabul qila olmaymiz. Odamlarim askarlarning mutaxassis yoki savdogarlarning vatanimizga oyoq bosishiga yo'l qo'ymasligini qaror qildi. Ko'rib turibsizki, bu ishga men o'zim yolg'iz bir nima deyolmayman. Inqilob qo'shini o'zining yo'lini o'zi belgilab bo'ldi." Inqilob o'z yo'lida yurib ketdi. Xo'janiyaz hojining odamlari hamma yerni qopladi. Jasur o'g'lonlarning zarbasi ostida qolgan Xitoy istehkomlari birining kaynidan biri yiqildi. Xitoyning Sharqiy Turkistonga tiklab qo'ygan odami Jinshurinning ikki puti bir o'tib qildi. Mujohidlarning shijoatiga hayron bo'lib, nima qilishini bilolmay tipirlashga boshladi. Chiqish yo'li izlab, oxiri ruslardan yordam so'rashga majbur bo'ldi. Ruslar Sharqiy Turkistonda tijorat vakolatxonalari qurishga yo'l qo'yilishi va Sovet grajdani har qanday kishining vatanimizda hech qanday tashvishga uchirmay erkin harakat qila olish sharti bilan yordam berishga qo'shildi. Jang toza keskinlashishga boshladi. Biz tog'davan yor jilg'alardan ashatdik. Daryolar kechib, yayloqlardan o'tatdik. Xitoylarga yordamga kelgan rus askarlarini va kuchli qurollarini ko'rdik. Xitoy ishg'olidagi shaharlarda ruslar yamrab ketishga boshladi. Ular g'arazlarini amalga oshirish uchun atlangan bo'lib, kommunizm sapchatisini tarqitish, hokimlarga, yurt cho'nglarga pora berib, o'zlariga moyil qilishga tirishish bilan mashg'ul edi. Hatto tehi tunigilda ittifoqlashmoqchi bo'lgan Xo'janiyaz hojini yo'qotish uchun buni kuch kiritayotdi. Uningdan dahshatli bo'lgani, ruslar har qaysi sinflarni bir-biriga dushman qilib, oraga fitna terishga tutish qildi. Ruslar bir tarafdan qurol yaroqlari orqali Xitoyning ayisini oshirsa, yana bir tarafdan ideya buzg'unchilik orqali bizni kuchli qilgan narsani, birligimizni yimirib, xalqimizni parchalab, kuchimizni ojizlatayotdi. Bu ishlar yuz berayotganda biz jangchilarni yuzlab, minglab azmatlarimiz qurbon bo'lgan qonliq urushlar bilan mashg'ul qilib turibdi. Mushaqqatli bir necha oydan keyin qurol yaroq, yemak-ichmakka qattiq muhtojlikka tushib qoldik. Yaradorlarimizning yarısini tanılmay qoldik. Ularning ingrashlariga chiday olmay, nariroq turishga tirishatdik. Chunki tasalli bergilik holimiz yo'q edi. Hammamiz parishon edik.
Ruslarning navbatdagi yordami Xitoylarga yetib kelguncha ozroq nafas olgandek bo'lib, fursatni g'animat bilib taqqa chekindik. Shunday qilib, biz safarga shunchalik yaqinlab qolgan bir paytda Jinshurin qaytadan bosh ko'tarib oldi. Tog'da O'nkir, Jilg'a, Tikqiya va kichik o'tganlarda buyruq kutib yotatdik. Xo'ja Niyozi bizlarning aramizda aylanib yurib so'zlaydi. Azmatlar, jangda erga bir navbat, yerga bir navbat degan gap bor. Biz Allohga va'da berganmiz. Ya g'alaba qilamiz, ya shahid bo'lamiz. Asla taslim bo'lish yo'q. Biz azobga bardoshlik berib, zafar quchqanda shukr sajdasi qilib, shahidlik bedeliga Alloh rizosiga erishish uchun tog'larga chiqdik. Bo'rlik boshqalar elib bizga hadiya qilgudek arzon emas. Xo'ja Niyozi o'tkir ko'zlarini egiz cho'qqilariga soya tashlab turgan bulutlarga tikkanicha bir oz o'ylanib oldi. Bepayon yayloqlarga nazarini ag'dirib, o'zi va jasur yigitlarimiz bilan bu muqaddas va azim yurtimizni daftarni qilayotgan maynat axlatlarni supurib tozalayotgan shu kunni tasavvur qilayotgandek ko'rinadi. Miyqida kulib qo'yib, gapini davom qildi. Ko'rgansizlar o'ruslarni, tunigan bizga yordam qilmoqchi bo'lgan, mana endi dushmanlarimizga madad beryapti. Endi ularning hozirgi aloqatimizning jinoyatchisi ekanligiga ishongansizlar. Xo'ja Niyozining chiroyiga bayonqi kulgisi qaytib keldi va yana so'zini davomlashtirdi. Qayg'urmanglar qarindoshlarim. Xristian dunyosi burundan tortib bizni yo'q qilishning g'amida bo'lib keldi. Fursat topsalar islom diyori bo'lgan vatanimizni qo'lga kirgizish uchun ruslarni daydayga soldi. Chunki xristianlar botirlarimizning ahli salaf urushlari jarayonida Turkiya va islom dunyosi qilgan yordamlarini unutib qolmadi. Vatanimizning shonli tarixi va madaniyati bor. Uning ustiga diyorimizning yer usti va yer osti boyliklari nihoyat mo'l. Ya'ni ularning vatanimizga ko'z tikishi uchun minglab sababi bor. Lekin eng muhim sabab bizning musulmon bo'lganligimizdir. Chunki ruslar kommunizm safsatisini tartish jarayonida musulmonlardan ko'rgandek qattiq qarshilikni hech kimdan ko'rmadi. Tog'larda mushaqqatli bir qancha oyni o'tkazdik. Bu jarayonda harbiy ta'lim, partizanlik hujum va pistirma qurib zarb berishlarni uzib qo'ymadik. Cho'ng hujumga puxta tayyorlik qilgandan keyin Xo'ja Niyozi bizni chaqirtib, bir nechimizni maxfiy holda diyorimizning har qaysi yurtlariga berib, axborot egilib, dushmanning ahvolini kuzatib, ularning ojiz nuqtalarini tepib chiqishga buyurdi. Jangchilarning oldida menga sharaf o'rnini taqdi va Mustafa Murod, sen bu ulug' qo'shinda doim boshqalarga ulgu bo'lgudek yaxshi jang qilding. Sana taqalgan bu o'rdan seni chin yurakdan taqdirlash va sana bo'lgan hurmatning faqatla bir qismi xolos. Siz berib tiz kelinglar. Jiq vaqtimiz qolmadi, dedi. Maxfiy holda taraf-tarafga taraldik. Osmonini qayg'uning qora bulutlari qoplab ketgan qumulda kishilar kichikkina gumonlar bilan darg'a esilatdi. Qashqarda bo'lsa, jasur o'g'lonlarni ko'rgili bo'lmaydi. Ba'zilar yushinib olgan, ba'zilar tog'da jang qilayotgan edi. Kimdir Xitoy hokimiga yantayoq bo'lib, rus mutaxassislarga yordam qilayotgandek ko'rinadi. Rayim shafqatning nimaligini bilmaydigan diktatorlarning kundan kunga kuchayotgan zulmi ostida haq-nahaqni ayirmoqmi tashlashib ketgan edi. Urumchida hamma ishlar ostin-ustin bo'lib ketgandek turibdi. Har yerda Xitoy va rus tillaridan boshqasi ko'rinmaydi. Shaytonning qo'shinlari odamning boshini qaydirib, ko'zlarini olachakman qilib, quloqlarini zangildatib o'tadi. Mushundoq u yerdan bu yerga, u shahardan bu shaharga o'tib, aylanib yurib, qumulib qaytib keldim. Cho'lpanning, sho'rbishani yarining izdirkini qo'yish uchun keldim. Qayerdasan ey janon? Qalbim azobda, izdirab ichida xushro'nlik topdi. O'zimni bosh qo'mondan maydonga taqilgan o'rnimga noloyiq his qilatdim. Dushman qo'lini solgancha g'adiyib minib yursa, vatan o'g'lonlarini qamchilab dumbullarini shalvaritib, turma yoki dar oldiga haydavotsa, o'rninning nima hikmati bo'lsin? O'g'zimga bir narsa turib qolgandek qiladi. Jonni olg'udek achchiq haqiqat. Shu olim bilan yana cho'lpanni izlab o'tdim. Bek qasrga bordim. Aslimlar jamgohiga, zolim so'ygi, nozik karashma, tatliq va'dalar qasri. Qasr ko'zimga xuddi ko'nlardan qolib qolgan asoratiqadek ko'rinib ketdi. Hayvatlik tuyruqlarini yillar qupurtib o'tgandek, qiyirliq etib mukchayib o'tgandek turibdi. Hamma narsa qariydi, kasal bo'ladi, ko'z yoshi va qayg'u-hasrat bilan uzitiladi. Cho'na cho'lpanni ko'rdingmi? Udulumda qirib dumchiyib ketgan bir kampir turibdi. Beshini ko'tib, to'rilishib ketgan ko'zlari bilan men qarab, "Men bu yerda o'ltirg'ili bek uzun yillar bo'ldi.
Bundaq bir ismni anglab baqmadim. dedi. Assiq taynib bir necha qadam mangandan keyin qo'riq bosgan alqinni ko'zlariga sayqilib turib, Yoq yurtliq o'xshamamla. deb so'radi. Yo'q, men mush yerlik. Ko'zlariga yosh to'ldi. Qaraganda tog'dan kelgan o'xshayla balam. Mening 4 o'g'lim bor edi shu yerda. Bir ketgancha qaytib kelmadi. Birasinglar meni ularning qishig'iga opirib qo'ygan bo'lsanglar bo'ladi. Bu yerda tul qizlarim bilan kun ololmay qelyapmiz. Kuyo'g'illarimni qo'y bo'g'izlagandek bo'g'izlashdi. Bir muncha uşaq balalar bilan qoldik. La'natdekkur Xitoylar, o'lgur uruslar. Ishg'ol ostidagi qumul ko'chalarini aylanishni davom qilyotdim. Tuyuqsiz bir ko'n birodarimni ko'rib qoldim. Mansurdurg'a ixtiyorsiz ismini to'g'rilab soldim. Menga yaqin keldi. Mustafa Murat, bu senmi? Chin quchoqlashib ko'rishdik. Ondan qo'limdan tortib, bizni hech kim ko'rib qolmaydigan xoli bir yerga boshlab bordi. O'ltirib, paranglashib boshladik. Senda xabarlar qandaqroq, Mansur? Mansurdurg'a g'amkin o'xtatib qo'ydi va İli Altay Çöçek'teki inqilabqa qatnaşqan qarindoshlarimiz vahshiylarcha qatl qilinyapti. Turumlariga so'linib qonliq bostirish va intiqomga duch kelyapti. Kucha va Oqsumga o'xshash. Istibdod har yerda hukm surmoqda. O'rislar g'arazlarni ishga oshirgan planlarni tuzishyapti. Ular egalgan mutaxassislar jang taktikasi, tijorat va tashviqot bilan cheklanib qolmay, yana ichlarida odam qiynash, qatl-om, islom va musulmonlarni qandoq yo'q qilishlarni tadqiq qilganlarmi bor ekan. Mansur Durg'uning ko'zlari yoshlandi. Isadab yig'lab ketdi. Buningga Alloh rozi bo'lamdi? Alam bilan aytdim. Albatta rozi bo'lmaydi. Endi sen nimishqa bizni zulm va xorliq ichiga tashlab qo'ydi? Alloh adildir, Mansur. Lekin zulm ummatni qayg'u alam dengizga g'arq qilyapti. Shunda bo'lsa-mu Alloh adildir. Adolat degani mushu kofirlarning yo'q bo'lishi. Qo'llarimni mo'risi qo'yib turib aytdim. Allohning yordamiga erishish uchun haqiqiy mo'minlardan bo'lishimiz kerakligimi adolatdir. Beshini lang'ishtib, To'g'ri deysan. Aramizda dushmanga yordam qilayotgan munofiq xoylar bor, dedi. Ular osonda. To'g'ri. Aramizda hech ishga aralashmay tark dunyo bo'lib olganlarmi bor. Pasib insonlar hamma millatda bor. To'g'ri. İçimizde Allah'a kufrlik qilib, Moskvadan kelgan siyosiy yo'llar tarqatgan kommunizm sapsatisiga erishayotganlarmi bor taxi. Mansur qon quyganda qizirib ketgan ko'zlari bilan menga labba qarab qo'yib, aramizda yana shundoq go'zal ayollarmi borki, fazilatning nimaligini bilmaydigan. Mansurning so'zlari yuragimni mujidi. Qaraganda uning qalbi umidsizlik va iztirob ichida jon talashyotdi. Halbuki ishlar uning degandek emas edi. Bizning xalqimiz sabrlik mujohidlardan bo'lib keldi. Taslim bo'lmadi. Xoin munofiqlar bo'lsa nihoyat oz bir qism edi. Ularning ichida dushmandan qo'rqib, qiyin qistoqqa chidamay, mush yo'liq menib qolganlar bor. Osondagi bir qism bo'lsa, pul mol uchun mush yo'lga kelib qolganlar. Ayollarga kelsak, ayollardan bir qism jahil g'afillar bir-biridan uchun razillik ko'chalarida xorlandi yoki tahdid oldida sharafli o'limdan past hayotni a'lo bildi. Mening bu ishlar haqidagi tushuncham Mansur Durg'unikiga o'xshamaydi. Men Mansurni burundan tartib taniyman. Uning bir oz mukammaliyatchi shoirona mijozi bor. Sahihul Buxoriyni yodqa biladi. Xiyol dunyosida doim tariximizdagi sha'ni shavkatli davrda yashaydi. Sharafli o'tmishimiz bilan xarzabulliq hozirimizni yarashtira olmag'achqa, o'zining ruhiy dunyosida tanqonlik hosil qila olmay qoladi. Nimishqa amaliyotni o'z bitish qabul qilmaymiz? Kasalni e'tirof qilib, saqaytishga chora izlamaymiz? Mansur g'azab bilan beshinchi chayqab. Kasalning alomatlari saqaytishga umid yo'qligiga dalolat qiladi, dedi. Emas qanday qilamiz, Mansur? O'limdan boshqa chora yo'q. Umo mayli, ammo qanday qilamiz? Nima demoqchi bo'lganini tushundi. Ko'zlari o'ynab ketdi. Yangi bir umid bayqagandek, burunqi fikrlarini tarqitib o'tib, yangi ko'z qarashlarini ifoda qilmoqchidek qiladi. O'limiz Mustafa, qahramonlarcha o'limiz. Qo'shliqdan uni chin quchoqladim. Hamda o gapimiz bir yerdan chiqqandi. Albatta. Aslida men toqqa chiqib sizlarga qo'shilishni o'ylab yuratdim. Tamommiz. Ulug' kuni yetib kelishga oz qoldi. Qumulning bo'lon quchoqlarini aylanishga boshladik. Kecha zulmat pardasini tortgan bo'lsa-mu, shahardagilarning ahvoli to'lin oydek ro'shan edi.
Avam puhra Jin Sho'rinning zulmidan, ruslarning hiyla mikrlaridan jaq to'ygan edi. Qisqasi, xalq uchqunni ko'rsib portlashga tayyor turgan bomba o'xshab qolgan bo'lib, Xo'janiyaz hoji va azmatlarining tog'dan tushib inqilob belgiga o't yiqishini saqlab qolgan edi. Xo'shlashib, mangayli deb turganda Mansur Dorg'a so'rab qoldi. Cho'lponni so'ramaysan-ku? Kapli qilib bilkin tutib oldim. Uning nariligini bilamsan? Mansur achchiqni kulimsirab qo'yib, To'y qildi, dedi. Nima? Chaqchaqmi ya? Baq qasrini tashlab chiqib ketgandan keyin oilasi tarilib, odamlari jihad uchun taqqa chiqib ketishdi. Cho'lpon qattiq ruhiy zarba yegan bo'lib, to'xtamay yig'lab, varqirab, jarqirab yuradi. Lekin uning yig'lashlari, varqirashlari go'zal jamoliga hech qanday ta'sir yetkazmagan edi. Tushundingmi gapimni? Hech nima tushunmadim. Qumulga tunji qitim kelgan bir Xitoy qo'mondan uni ko'ribla yoqtirib qopdi. Bo'ldi. Bu masala mush yerda qolsin. Unutib ketgani yaxshi. Bu vaqtda jiq gap qilganning foydasi yo'q. Qalbimdagi shodlik quchqunlari o'chirilgandan keyin o'zimni xuddi bir yor libida tegi yovvoyi hayvonlar, yirtqichlar, qop-qora islar to'lib turgan bir angning libida turgandek his qildim. Xuddi kichik vaqtimda qara besib qolganda ko'rgan bir yomon tush qaytlangan edi. Bu chaqda dadam menga uxlashdan burun Oyatul Kursini o'qib, Payg'ambar alayhissalomga 100 qatim durud o'qib ketishni o'rgatgan edi. Bu yomon tushning nima deb xiyolimga kelib qolganligini bilmadim. Ah, Cho'lpon, sening keyingi ko'z yoshlaringga ishonaymi yoki boshdagi rad qilishlaringmi? Yoki vidolashishdan burun Xitoylar haqida ularni chilbirlarga o'xshatib qo'ygan so'zlaringmi? Soat qaysisiga ishonay? Qaraganda ochiq haqiqatga ishonishim kerakdek turdi. Tamamız Mansur. Qumulning qayg'u bosgan zulmatli kecha osmoniga qarab, gapimni davom qildim. Tog'da kechini supsuzlik ko'rasan. Jangchilar o'qigan marshlardan yuraklaring o'ynab ketadi. Ko'k yuzga yulduzlarni ko'rish uchun qaraysan. Bir talla cho'lponni emas, millionlarcha yulduzning mangulik kulimsirashini ko'rasan. Tog'lar pek go'zal Mansur.